Assalomu alaykum va rahmatulloh, akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Charchamadinglarmi? Hozir bir ish bo'ldi. Darsga bordim, bugun chorshanba. Darsimizda Muhammad Yusuf degan ukamiz bor edi. 98-yil ukamiz. Toshkentlik o'zi, Shayxon Tohirdan eski anavi Haslimon masjid tarafida turadi. O'rtada Namanganda bo'lib qolib, bir darsga borolmagan edi. Ukamiz sal bemorlanib qolibdi. Hozir domla aytib beryapti shu narsani. O'zlarini til bilan udam bola ham o'zi ham aytib beryapti, bemorlanib 2 kunda og'irlashib qolibdi. Tushiga og'irlashgan kunni 3-kunida tushiga Payg'ambarimiz alayhissalom kiribdi. To'g'risi yomon holatdami? Payg'ambarimiz alayhissalom kiribdi. Kirib Muhammad Yusuf bilan birgalashib, "Yur bolam", deb qo'lidan yetalab Payg'ambarimiz alayhissalom Muhammad Yusufni Baytullohga borib, Baytullohda birga tavof qilishibdi. Baytullohda birga tavof qilib, oxirida 7-tavofdan so'ng piyolaga o'xshagan idishda u bolaga suv beribdi. Tili chuchlanib qolayotgan ekan, tutilib qolayotgan ekan. Shu suvni ichgan, 3 borani tugatgan ukamiz edi. Qur'onni 3 borasini yod olgan edi. "Mana shu suvni ichgin, yaxshi bo'lib qolasan inshaalloh", deb beribdi. Keyin 30 pora Qur'onni tezroq xatm qilsang, Qur'on to'yingga o'zim kelaman, deb Rasululloh alayhissalom aytibdi. "Ummatimga aytgin. Uchta ularga meni vazifam bor, ummatimga aytgin", debdi. Mana shu o'tgan hafta 4 kun, 5 kunda bo'layotgan ish. Birinchi vazifa yetimlarga qo'li ochiq bo'lsin. Ikkinchi vazifa bevalarni, yo'qsillarni holidan xabar olib, ularni ko'nglini shod qilsin, debdi. Uchinchi vazifa salovat bilan istig'forni ko'paytirsin, deb orqasidan yana yetim miskinlarni, yo'qsillarni, bevalarni qo'llarini ochiq qilsin, ularni holidan tez-tez xabar olib tursin. Ummatim ichida yetimlar qiynalyapti, ularni holidan xabar olsin. Deb bizga vazifa qilib topshirib ketibdi Payg'ambarimiz alayhissalom Muhammad Yusuf o'zi. Ukamiz tili bilan aytib beryapti, to'g'risi eshitganimdan beri o'zimda emasman. Top borib darsni oxirida aytib berdi, domla ikkalasi yig'lab aytishib berdi. Akalar, bardavom bo'laylik. Rasululloh buyuryapti endi. Bardavom bo'laylik, hatto.